Hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda biz survival qilamiz. Zombie Boy bilan. Bugun Zombie Boy bilan survival qilamiz. Pachoq olasan, tushundingmi? Sen pachoq ola. Joning, man balandroq gapir qo'yag'i. Sen pachoq ola. Pachoq, pachoq, pachoq ola. Pachoq. O'zingizsan pachoq turqingga sen. Pachoq. Так. Bugun Zombie Boy bilan pachoq ola gapni qo'y kallasini eshit. Biza qishloq topishimiz kerak. Qo'z kallasini ham, qo'y kallasini ham eshitasan. Bu yoqqa hali gapimni eshitganing yo'q. Bu yoqqa deb qo'y. Samalayman hozir. Bor, naryoqda cho'p daraxt tiqilib ketgan-ku. Sendan so'ramayman. Xohlagan joyimni chopaman, pachog'ali. Так, zombi voy pachoq, zombi voy pachoq. Basiko, pachog'ali. Senda g'ishtlikda alomatlari paydo bo'lyapti. Shuni bilyapsanmi o'zing ham? Так, virusga yasaymiz va kirka yasaymiz, kirka. Sen bir kirka yasama. Hamma bildi, o'sha hamma bildi. Tosh chiqmayapti-ku, блядь. Hamma omadiga qarab ekan, a? O'zing sen omadsiz, tushundingmi? Pachog'ali qishloqi. Qishloqini biz sen bir zombi oy oldim kida. Oldimga ki qanisan? Burningni qara, qancha uzunlashib ketibdi. Burnini kesib turish kerak. E, pachog'ali, bu yoqqa hozir men seni tayoq bilan sabalayman. Qochdik. Bo'ldi, короче, hazillarni surib, короче, mazgini qotirmay o'tkazaylik. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Endi tosh chiqmayapti, блядь. Temir deb o'ylabman. Mana. Zombi oy. Ha, nima deysan? Qachog'aliligingni bilarmiding? O'zingsan pachoq hozir. Seni pachoqni ichiga pachoq qilib tiqaman. O'zingsan shunaqa. Chars, pars, kars, yomana, shabana, gabana. Olaysan. Zombi voy, qishloqqa kam yurishing kerak edi, burning uzunlashib ketdi. Agar yana burnim haqida gapirsang, ko'zlaringni o'yib olaman ikkiga. O'zi qo'lim yo'q, ha mayli, videolaringga chiqmayman, dindan. Mayli, mayli, seni bir burning haqida gapirmay. O'z apting ham tasqara-ku. Mayli. Hozir bir gap gapiraman, 3 oy yig'layverasan. Qisib ket. Xo'p, meni virusdagimdi pachoq. Qornim ochdi, zombi oy, ovqat yo'qmi senda? Yo'q. Hozir qidirib kelaman. Tak. Zombi, uzoqqa ketib qolma, men sen qidirib yurib Zaynab chiqish kerak emas menga. Bot Minecraft o'ynashga to'g'ri keldi. Ulanmay qoldi, onasini ham. Nima qilaylik? Haqiqiy Minecraft ulanmayapti. Qo'yni o'ldirma. Qo'yni yotibman. Cho'chqa o'ldirma, cho'chqa harom, блядь. U, блядь. Obuna bo'linglar, negrlar. Ho, o'laman, jonim kam. Ovqat yeyishim kerak. Onasini yemsin shu tomonlarda. Zombi oy bakide. Yaxki. Voy бля, kallang ko'zimda o'lyapman. Baqkida. Mayli. Me, kayf qoch. Pachoqani tutqusam, ko'zingni o'yib o'laman. Yep, seni yaxshilab savalayman. Senga dars berib qo'yish payti keldi. Пошёл них. Nima? Hali ustozingga shunaqa gapiryapsanmi? Voy, voy, бля, o'laman hozir. Yarimta javob qoldi. Qiz, qiz. Zombi voy, qiz. Qizsiragan bo'lsang ham qiz. Qizsiramagan bo'lsang ham qiz. Buyoqqa дух im baland, buyoqqa дух ing bormi, urushasanmi ki? Ma kayib qil. Ma. Pachoqali! Pachoqsan! Ushlab olsam, tiqaman. Qo'ling, qo'limni ko'zingga. Блять. Bugungi video shundan iborat. Video qo'ysa, video like bosib qo'yinglar. Bu pachog'ali bilan video olamanmi yo'qmi bilmadim, like bosib qo'yinglar.